Uzasın da olacak sen de. Onu onun yorumuna gel. Burası abi. İkram terma jamoa yig'iniga men taklif etildingiz. O'zingizni qanday his qilyapsiz? Terma jamoada kayfiyat qanday? O'zimga keladigan bo'lsak, o'zimda holatim yaxshi hozir. Garchi oxirgi o'yinlarda ishtirok etmagan bo'lsam-da klubimda, lekin holatim yaxshi deb o'ylayman. Chunki uje klubimda oldinga qo'yilgan zadachani bajarganimiz uchun menga ozgina dam bergandi va hozir klubimda muhim vazifa turibdi sezon oxirida Oliy Liga chiqish. Chunki Oliy Ligadan tushib ketayotgan jamoa bilan o'ynaymiz va agar g'alaba qozonsak Oliy Liga chiqamiz. To есть K1ga chiqamiz. Terma jamoaga keladigan bo'lsak, terma jamoada muhtalo darajada murabbiy o'zgardi. Juda ko'p yangi o'yinchilar, yosh o'yinchilar va muhtalo darajada. Jarohatingiz bezovta qilmayaptimi? Jarohatim o'sha operatsiya bo'lgan joyi yaxshi hozir. 100% tayyor. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Endi bari bir yo'lda yo'lim bilan zborlar o'rtasi farqi bo'ladi-ku. Hozir bu yerda qiyin bo'lmayaptimi shulardan keyin? Shug'ullanish bari bir Toshkentga keldingiz. Yo'q, qiyinchilik yo'q. Endi nima bo'lgan taqdirda ham biz professionalmiz va ko'nikishimiz kerak har qanday muhitga. Ochalib bilan xona qilib beradi. Hozir kirib keldi burda. Let's go. Come on, let's go.